Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun aktrisa Yulduz Rajabova fotiha to'yi bo'ldi. Kanalimiz nomidan Yulduz Rajabovani tabriklaymiz. Bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Jida zo'r poyoni hech ko'rinmasdi. Tonggacha kezardik ayrinmasdi. Bizlarga baxt tilab qushlar tinmasdi. Bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Ko'ylagi oq edi, beg'ubor edi, meni maftun etgan bir ifor edi. 17 yosh qizning hidi bor edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi.